alaykum. Ayni damda Qalampiruz ijodiy jamoasi Sijjak dam olish oromgohida. Xabaringiz bor, aynan bu oromgoh O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning qizi Gulnora Karimovaga qarashli edi. Noodatiy tarzda qurilgan dam olish maskani. Bu yerda dam oluvchilar uchun alohida xonalar ham bor ekan. Demak, ularni birga kiramiz. Bu yerda, demak, mehmonlar uchun yotoqxona. Yotoqxonadan mehmonxonaga o'tish mumkin. Va aynan mana shu Sijjak dam olish maskanini bir e'tiborli tarafi bor ekanki, atrof juda ham chiroyli. Atrof juda ham chiroyli, noodatiy daraxtlar, gullar va juda ham chiroyli. Va mana hozir ikkinchi qavatga ham ko'tarilamiz. O'zgacha uslubda qurilgan oromgoh desak bo'ladi, chunki juda ham ko'p oromgohlarga borganmiz, ko'rganmiz. Lekin afsuski, to'g'risi bunaqa noodatiy uslubda qurilgan va ta'mirlangan mehmonxonalar kam. Demak, yuqorida ko'rsatib o'tdim. Alohida xonalar bor ekan dam oluvchilar uchun deb. Aynan mana hozir ikkinchi qavatdan turib biz kuzatyapmiz. O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimovaga tegishli bo'lgan Sijjak oromgohidan gapiramiz. Demak, videoni davom ettiramiz. Ko'rib turganingizdek, sport mashg'ulotlari uchun tennis korti. Mana atrofni ham alohida aytib o'tmoqchiman, juda ham chiroyli qilib bezatilgan, ya'ni daraxtlar, soya beruvchi yoki juda ham gulli daraxtlar ham, archalar ham juda ham ko'p ekan. Mana bu yerda ham guvoh bo'lishingiz mumkin. Ommaviy axborot vositalari uchun bugun press-tur tashkil qilindi va aynan mana shu press-tur doirasida Sijjak oromgohiga ham keldik. Guvoh bo'lganingizdek, oromgohga yetarlicha mablag' sarflangan. Tabiati haqiqatdan chiroyli bu oromgohni, chunki juda ham ko'p aytishadi Sijjakda tabiat qo'ynida deb. Mana ko'rib turganingizdek, haqiqiy tog' yon bag'rlardagi oromgoh desak, menimcha mubolag'a bo'lmaydi. Hamkasblarimiz ham mana ish bilan band.